tanlov haqida aytmoqchi edim, pullikda, ya'ni agar o'sha tanlovda yutib chiqsangiz, ma'lum miqdorda pul berishadi. Xo'p, hisobingizga ko'chirib berishadi. Men o'shunga qatnashib yutib chiqqanman-da. Yutib chiqqanman, keyin ikkinchi marta ham e'lon qilishdi. Bilsam, yetarlicha ham bo'lmagan ekan-da. Ajratilgan kvotalarni hammasi yutilmagan, ya'ni. Keyin men ikkinchi marta qatnashim mumkinmi yo'qmi deb so'radim, yo'q mumkin emas deyishdi. Shunga misol uchun mana xabar yo'q, boshqa kursdoshlarim bordi. Shularga ham misol uchun aytsam, xabar ham yo'q, bilmaydi ham-da. Misol uchun mana shu bor, men uni qanaqa qilib yutishni bilaman, kelsanga yordam beraman desam, keyinchalik sovrinni ikkiga bo'lamizmi desam, bu hiylaga kiradimi? Xo'p, agar vznos to'lab keyin yutadigan o'yin bo'lsa, u joiz emas. Vznos to'lab hamma o'yinchilardan ishtirokchilardan pul yig'ib, eshiting. Hamma ishtirokchilardan pul yig'ib keyin yutadigan bo'lsa, joiz emas. Bu qimor bo'lib qoladi. Lekin kimdir sovrin qo'ysa, uni masalan, uni tashkilot, institut, universitet o'zi sovrinni qo'yadi-da, ilmiy intellektual bir bahs musobaqa uyushtiradi va bu musobaqada yutganga o'sha sovrinni beradi desa, bunda yutsa bo'laveradi. Endi qonun qoida qilib qo'ygan, birinchi yutgan odam ikkinchi qatnasha olmaydi. Endi shunda boshqa bir odamni qatnashtirib, orqasidan turib shuni pulni yutishga harakat qilsak bo'ladimi deyapsiz? Xiylami, makrmi? O'zi so'rashingizdan o'zi xiyla makrligi bilinib turibdi, agar to'g'ri bo'lganda so'ramasangiz. Xiyla makrligi bor. Lekin ahris ma yanfa'uk degan ma'noda hadis bor. Musulmon odam manfaatli narsalarga haris bo'lsin. Talaba o'sha bahslarda foydalanib, ilmiy intellektuvini o'rtaga qo'yib, bir kishi qatnasa, kel yordam beraman, yutaman desa va bu o'sha nizomga zid bo'lmasa joiz. Lekin nizom bunga o'sha o'yin ishtirokida zid qo'ygan bo'lsa, unda qilmagan yaxshi. Tushunarlimi? Tushunarlimi?